farg'ona viloyati beshariq tumani 16 oltinchi maktabda tashkil etilgan Vatan nasrab avaylaymiz deb nomlangan musiqa to'garagi a'zolarining hisobot konserti bo'lib o'tdi bu tadbirda maktab o'quvchilarining yil davomida to'garak mashg'ulotlarida o'rgangan kuy raqs va qo'shiqlari keng jamoatchilikka namoyish etildi tadbirda farg'ona viloyati beshariq tumani hokimiyatidan vakillar farg'ona viloyati pedagog xodimlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish markazi o'qituvchilari beshariq tuman yangi qishlog'i mahalla fuqarolar <laughs> yig'ini raisi hamda hozirgi kunda nafaqada bo'lgan faxriy ustozlar va ota onalar tashrif buyurdilar bugungi vatanni asrab avaylaymiz nomli tadbirimizni o'tkazishdan maqsad mana ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'qqizinchi yanvardagi prezidentimizni selektorida berilgan topshiriqlarga asosan maktabimizda yoshlar o'rtasida musiqa san'at fanini yanada rivojlantirish maqsadida mana maktabimizda to'garaklar tashkil qilingan bundan <laughs> maqsad maktabimizda yanada musiqa fanini rivojlantirish o'quvchilarimizni mana shu musiqa faniga bo'lgan qiziqishini orttirish har bir maktab bitiruvchisi milliy musiqa asboblarini albatta birini chalishni bilishi ta'kidlandin kelajakda mana keyingi o'quv yillarida albatta mana shu yurtboshimiz bergan topshiriqlarni albatta bajaramiz maktabda musiqa fanini rivojlantirishni yanada de yuqori darajaga yetkaziladi tadbir davomida respublikamizning eng chekka hududlarida ham musiqa madaniyati fani darslari va musiqa to'garaklari juda ham yuqori saviyada o'tayotganligiga tadbir qatnashchilari guvoh bo'lishdi Besharaq tuman 16 maktab musiqa o'qituvchisi hamzaliyev xudoyberdi Hamidjanovich tadbir ishtirokchilariga to'garak a'zolari bilan bir qatorda maktab pedagogik jamoasi tomonidan tayyorlangan chiqishlarini ham namoyish etdi bu tadbirimizni tashkil qilishdan maqsad mana shu yil davomida maktabimizda tashkil etilgan musiqa to'garagi o'quvchilarini o'rgangan qo'shiq kuy boshqa janrdagi chiqishlarini mana shu maktabimiz jamoasi hamda tumanimizda mana mehmonlarga ota onalarimizga namoyish etish maqsadida edik mana xudo xohlasa juda ko'nglimizdagidek juda chiroyli tadbir bo'ldi o'quvchilarimiz ham judayam xursand bu ikkinchi yil xudo xohlasa hisobot konsert berishimiz bundan keyingi yillarda bundan ham bir chiroyli saviyali yaxshi tadbirlarimizni chiqishlarimizni mana shu butun mana shu o'zbekistonimga taqdim etishga harakat qilamiz mana shunga e, qattiq bel bog'laymiz o'quvchilarimiz bir bilan birgalikda mana shu e, tadbirda shunchalik tashkil qilgan mana barcha mutasaddilarimizga e, o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz tadbir so'ngida so'zga chiqqan farg'ona viloyati pedagog xodimlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish markazi musiqa madaniyati o'qituvchilari tadbirni tashkil etgan musiqa madaniyati fani o'qituvchisi xudoyberdi hamidjonovichga va maktab ma'muriyatiga o'z minnatdorchiligini bildirish bilan birga kelajagimiz poydevori bo'lgan yoshlarimizni darsdan keyin bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkil etib shunday o'rnak bo'layotgan ustozlar faoliyatini ommalashtirishni taklif etdilar zulxumor yunusova hamda xurshidbek isaqov zamon informatsion dasturi uchun